O'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Yonimga kelinglar, duolar beringlar, o'ynasa yaxshi kunda o'ynasin. Otalar o'ynasin, onalar o'ynasin, gul bering qo'llariga yayrasin. Yonimga kelinglar, duolar beringlar, o'ynasa yaxshi kunda o'ynasin. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Dunyodagi mening yaqin insonlarim, insonlarim, eng yaxshi kunda yonimda turgan insonlarim, insonlarim. Muzanova.com. Shildir shildir suvlar oqar mahallamni arig'ida, qizlar ichi jonga yoqar, aylanamiz har yog'ida, aylanamiz surgulamiz, gaplasholmay qiynalamiz, bo'ylarimiz yetib qoldi, endi biz ham uylanamiz, aylanamiz surgulamiz, gap otolmay qiynalamiz, sevganimiz ayta olmasak, do'stlar qachon uylanamiz, aylanamiz surgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, bo'ylarimiz yetib qoldi, do'stim qachon uylanamiz. Onajonim, men o'yladim, sizni juda ko'p qiynadim. Suvchilikka boravering, Dildorani men tanladim. Onajonim, men o'yladim, sizni juda ko'p qiynadim. Suvchilikka boravering, shu go'zalni men tanladim. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, bo'ylarimiz yetib qoldi, qachon biz ham uylanamiz. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, bo'ylarimiz yetib qoldi, qachon biz ham uylanamiz. O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik o'ynab kulib, yor yor ayting qishlog'imda, uylanganim qo'ysin bilib. O'tdi yoshlik davrin surib, to'y qilaylik o'ynab kulib, yor yor ayting qishlog'imda, uylanganim qo'ysin ko'rib. Aylanamiz, o'rgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, bo'ylarimiz yetib qoldi, qachon biz ham uylanamiz. Aylanamiz surgulamiz, uchrasholmay qiynalamiz, qizlarni tanlab o'tdi yoshlik, do'stlar qachon uylanamiz. Aylanamiz, o'rgulamiz, o'rgulib aylanamiz, shirin so'zni ayta olmay jilmayib turaveramiz, uyalamiz, turaveramiz, shirin Aylanamiz, so'rgulamiz. Uchrasha- Assalomu alaykum. Hamma kunlar chopib deyman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar ikki yo'q. Ha, chiqdim vallahi. Hurmatli mehmonlar, hammalaringiz joylaringizdan turib, qarsaklar bilan, karnay surnaylar bilan kelin kuyovlarimizni o'rtaga taklif etamiz. Marhamat. Yor yor keldi, kelin keldi, oyqadan kuzar keldi, farishtali, sarishtali, osmondagi oy keldi, va'dasida turolgan, ahdga vafodor keldi, o'zga uyga kelin emas, egoli bir qiz keldi. Yor, yor, azizlarim, xush keldingiz, uzoq to'yga, yorlarni jamlagan, nidon kuniga, noziylarda ham shirindir, tilaklar bugun, shuncha yillar kutilgan, manzilgohga. Yor yor keldi, kelin keldi, oy qadamlik keldi, farishtali, sarishtali, osmondagi oy keldi, va'dasida turolgan, ahdga vafodor keldi, o'zga uyga kelin emas, egoli bir qiz keldi. Osmondagi oy keldi, va'dasida turolgan, ahdga vafodor keldi, o'zga uyga kelin emas, egoli bir qiz keldi. Yor, yor. Yor yor keldi, kelin keldi, oyqatdan kuzar keldi, farishtali, sarishtali, osmondagi oy keldi, va'dasida turolgan, ahdga vafodor keldi, o'zga uyga kelin emas, egoli bir qiz keldi. Yor, yor. Shodlikka to'ldirib yashang. Qayg'uni, alamni o'ldirib yashang. Kimnidir kuldirib, kuydirib yashang. Sevib, sevilib, sevinib yashang. Assalomu alaykum aziz mehmonlar va mezbonlar. Assalomu alaykum aziz otaxonlar hamda munis onajonlar. Mana bugun go'zal shahrimiz Mag'dani shahrimizning bag'i to'y makonida eng bir hurmatli oilalarning biri bo'lgan Bekmurodov Normo'min akamiz hamda Bibaysha opamizning xonadonida katta to'y-yu katta tantana. Bu to'yimizning sababchilari bo'lgan kuyovto'ramiz G'afurjon, kelinimiz Malikaxonning nikoh to'ylari ekan. Yoshlarimizning bugungi nikoh to'ylari bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Iloyim baxtli bo'lingizlar, xushshi qaringizlar. Biringiz oy bo'lsangiz, biringiz quyosh bo'ling. Ostonangizda esa yulduzlar aylanib bersin deymiz. Normo'min akamiz hamda Bibaysha opamiz ham baxtli bo'lingizlar, xushshi qaringizlar. Hamisha xonadoningizda shunday ajoyib to'ylar bo'lsin, tantana bo'lsin. Hamisha farzandlarining baxtiga quvonib yursin deymiz. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol davlat shuhrat o'tkinchi, shuning bilan topganlarimiz to'ylarga ketsin deb mana shu to'yimizni ochib bermoq uchun so'z navbatiga kuyovto'ramiz G'afurjonning Xolmo'min tog'asini so'z navbatiga taklif etamiz. Marhamat, kelib to'yimizni ochib berishingiz mumkin. Mana bugun jiyanimizni Normo'min Ayşe kelininin ularını, kızlarını, kelinlerini to'y qilyapman. Kelinimiz bilan jiyanimizning bugun soat to'yini ochdik deb bilyapmiz. Shularga kelajakda endi turmushlarida baxt orzu qilamiz. Yaxshi mashg'ala bo'lib, ina otasiga, eliga bir odamlar havas qiladigan mashg'ala bo'lsin. Sog' bo'linglar, rahmat. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Aytgan duolaringiz, orzularingiz amalga oshsin deymiz. Hurmatli mehmonlar, mana shu yerda syurpriz sovg'alarimiz bor. Kuyovto'ramiz G'afurjonning Husan tog'asining qizlari Roza, Mehrigul qizlari nomidan atagan syurpriz sovg'alari bor ekan. San'atkorlar soz bo'lsin, marhamat, davramizga taklif etamiz. Uylarni ham taklif etamiz. Normo'min akamiz, marhamat, sizni ham taklif etamiz. Sovg'alaringizni qabul qilingizlar. To'ylaringiz muborak bo'lsin. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Qani ukalarimiz syurpriz to'ylarni kezishtirib, bir-birlaring kiydiringizlar. Yuborgan, Turkiya davlatida yurgan Ro'za hamda Mehrigul xolalaringiz uchun kelin kuyovlarimiz bir taqdim qilsangizlar. Qo'shiqlaringizlar. Sog' bo'lingizlar deymiz. Mana shunday ajoyib syurpriz sovg'alarni yuborgan, Turkiya davlatida yurgan Ro'za hamda Mehrigul xolalari uchun kelin kuyovlar nomidan, to'y egalari nomidan kattadan katta rahmatlar aytib qolamiz. Kelin kuyovlarimiz, marhamat, joylaringizga taklif etamiz. To'ylar qilib yelkasidan toq tushsin. So'rayman Allohdan har kecha kunduz, har kim shunday qilib to'ylarga yetsin. Marhamat. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan aziz mehmonlar. Shu bugun oqshom bizning uyimizga yana bir mashg'ulot qo'shilayotgan ekan. Quvonchimiz quvonchdan ko'p. Singlim Roza, Mehra, rahmat, Xudo yo'laqangizlar. Hammalarimizni izzatlabsizlar, sizlarni Xudo izzatlasin. Nasib bo'lsa yana yana shunday to'ylarda birgalikda uchrashish kerak. Sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana shunday ajoyib syurpriz ishlarni olib borayotgan opamizga ham kattadan katta rahmatlar tilab qolamiz. Kecha eding jajjigina qiz, bugun esa oydek to'libsan. Shu qomatli barno yigitga sarvi qomat kelin bo'libsan. Kelinchak kulishing bunchalar go'zal, yurakdan quyilib kelmoqda g'azal. Ona yurtimizda baxtiyor o'sgan, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol. Hurmatli mehmonlar, mana to'yimiz ham ochiq deb e'lon qilindi. Har bir inson elga to'y berar ekan, bir kamsiz o'sam degan niyatda bo'ladi. Shunday ekan do'stlar, yoshlarimiz uchun kimning qanday orzu niyatlari bor bo'lsa, kelib ism shariflaringizni yozdirib ketishlaringiz mumkin. Endi esa navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Tinglang, lazzatlaning deymiz. Sehrli ko'zlaringda qalbimga sho'xlik bergan, mehrli so'zlaringda baxtimni topdim bugun. Sehrli ko'zlaringda qalbimga. Meni sevgan baxtim yonimda, yonimda bo'lgin har onimda. Qalbimga xush kelding, ey yorim. Tamara, Tamara, Tamara. Qadamim bosib dana-dana. Keladi yanama Tamara. Chalib sen uchun gitara. Tamara, Tamara, Tamara. Hadi gitti. Al canımni al, sen yanımda kal. So'zlaganda labingdan bog'lamadi bal. O'zing o'ynama, meni qiynama. San o'zingni bunchalik meni baylama. Al canımni al, sen yanımda kal.